Assalomu alaykum, qadrli qalblarim, qalb yaqinlarim, yaxshimisizlar? Sizlar bilan yana bir kunda diydorlashayotganimdan juda ham xursandman. Navbatdagi juma tuhfamizda ko'rishib turganimdan, g'oyibona diydorlashayotganimdan alhamdulillah aytaman. Barchangizni bugungi juma ayyomingiz bilan tabriklayman. Bugungi juma ayyomida nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz, barcha niyatlaringiz ijobatini, xayrlisini Alloh taolo nasib qilishini so'rayman. Bugungi juma tuhfamizni boshlaymiz. Albatta, darsni so'ngacha o'tirganlar uchun maxsus vaucherlar tarqatamiz. Ya'ni qaysi ma'nodaki aktiv bo'lgan va adminimiz tarafdan tanlangan insonlar uchun yangi boshlanayotgan kursimiz sen tanlangansan kursiga 50% faqat bir kunlik chegirma e'lon qilamiz. Faqat bugun 50% narxda bu chegirmaga ega bo'lishingiz mumkin. Bu kursimiz nima haqidaligini hozir aytaman va bugun asosiy mavzumiz haqida gaplashamiz. Bugun sizlar bilan o'z-o'ziga bo'lgan munosabat haqida gaplashamiz, chunki bu o'z-o'ziga munosabat har qanday holatni asosi hisoblanadi. Nima uchun bizda muammolar bo'lishi, nima uchun qiynalishimiz, nima uchun xotirjam bo'lmasligimiz, daromadda, munosabatlarda, sog'liqda, umuman har qanday holatda nega bunaqa og'ir-og'ir xastaliklar, farzandlarimizdagi qanaqadir yaxshimas holatlar, munosabatlarda qiyinchiliklar, umuman insonda xotirjam yasholmaslikni asosi bu o'ziga bo'lgan munosabatdan boshlanadi. Aynan sen tanlangansan kursimizda ham aynan shuni nazarda tutib, biz o'zingizga bo'lgan munosabatni o'zgartirishga harakat qilamiz. Chunki insonda o'ziga bo'lgan, dunyoga bo'lgan, insonlarga bo'lgan munosabati o'zgarsa, ya'ni nazar o'zgarsa, hayot o'zgaradi. Faqatgina bizni o'zgarmayotganimiz sababi, ya'ni hayotimizda nimadir o'zgarmayapti, nimadir boshqacha bo'lmayapti, demak, bizning munosabatimiz hali ham o'zgarmagan. Ya'ni eski ong o'lchamida, eski qarashda, eski holatda, o'sha qachonlardir u sizga nimadir qilgan, qachonlardir siz qiynalgansiz, qachonlardir siz ezilgansiz, qachonlardir qadrsizlangansiz. Ya'ni o'tmish bilan yashash borligi uchun ham biz kelajakka qadam bosha olmaymiz. Hech qachon agar insonda oyog'iga kisharlar bo'lsa, insonni bir joyga bog'lab qo'yishgan bo'lsa, zanjirband qilishgan bo'lsa, u inson oldinga harakat qila olmaydi. Ya'ni inson oldinga harakat qilish uchun eng avvalambor ana shu uni tutib turgan, uni ushlab turgan zanjirlardan qutulish kerak. Ya'ni biz hammani orzusi bor, hammani niyati bor, ya'ni rivojlanish, oldinga yurish, hayotini o'zgartirish, daromadda, munosabatda, sog'liqda, sifatni, ya'ni hayotning sifatini o'zgartirish kerak hammaga. Lekin nimaga bu narsa bo'lmaydi? Nimagaki biz birinchidan kelajakni ko'ra olmaganimiz uchun, kelajakka nisbatan yaxshimas fikrlarimiz bo'lgani uchun, ya'ni biz ishonmaymiz, bo'lishiga ishonmaymiz. O'zgarishga ishonmaymiz. Sababi men kechagi audioda aytdim. Biz yaratuvchiga ishonmaymiz. Men ishonaman deymiz, men ishonaman Xudoga, men Xudo men bilan deymiz, lekin uni sizga berishga ishonmaysiz. Ishonchsizlik sababidan bizda munosabat o'zgaradi. Ya'ni insonda o'ziga bo'lgan munosabat o'zgaradi. O'z-o'zidan ishonch yo'qolgandan keyin, atrofda qabul qila olmay qolgandan keyin, yaxshimas holatga tushgandan keyin nima deydi? Demak, men loyiq emasman. Demak, menga emas ekan. Kimdir bunga erishadi, lekin men emas. Kimdir baxtli bo'la oladi, lekin men u emasman. Men qila olmayman bu ishni. Chunki biz o'zimizni kimligimizni bilmaymiz. Biz o'zimizga bo'lgan munosabatimiz shu darajada noto'g'riki, shu darajada o'tmishda qolgan bir qaysidir bloklar bilan deymiz va qanaqadir qora narsalar bilan bog'lanib qolganmiz va ana shu narsalarga shu darajada ishonamiz, lekin o'zimizga ishonmaymiz. Allohga bunchalik ishonamiz, lekin biz ongimizda, fikrimizda turgan hamma shaytoniy fikrlarga, holatlarga, begonalarga, hamma-hammasiga ishonamiz. Lekin o'ylab, hech o'ylab ko'rmaganmizki, qachonki biz mana shu vaziyatimizni o'zgartirishi mumkin bo'lgan insonga, ya'ni o'sha vaziyatda sizga yordam beradigan inson va bu vaziyatingizni yaxshilay oladigan zotga ishonsak, hayotimiz o'zgaradi. Biz ongimizda shunaqa chegaralarimiz borki, bolalikdan qo'yilgan bu chegaralar, ya'ni mumkin emas degan chegara juda kuchli. Oddiygina qizlarda kulish mumkin emas deyiladi. Kulish mumkin emas degandan keyin nima bo'ladi? U ong o'zi uchun
kulish mumkin bo'lmagan, faqat siqilish mumkin bo'lgan vaziyatlarni yaratib beradi. Qachonki biz o'zimizni nimagadir loyiq ko'rganimizda, biz bilganimizda o'shanga loyiqligimizni, yarashaligimizni, umuman biz kimligimizni bilsak, biz joyimizda turamiz. O'sha buyurilganida, o'sha sevgida, muhabbatda, lekin biz o'zimizni bilmaymizda, o'tmish bilan ovoramiz, keraksiz emotsiyalar bilan ovoramiz, keraksiz insonlar bilan, ya'ni foydasi yo'q narsalar bilan qancha ko'p ovora bo'lganimiz sari shuncha hayotimiz orqaga ketadi. Men buni nafaqat o'zimni tajribamda, shogirdlarim tajribasida, hayot yo'limda tushundimki, bu nafaqat ilm, balki bu ham tajriba. Ana shu narsalardan xalos bo'lganimda o'zimda ancha yengillik his qilganimni, oldimga yurish mumkin bo'lishi, maqsadlarimga erishish mumkinligi haqida tushundim. Chunki biz qachonki ana shu o'tmish qoldiqlari bilan zanjirlaridan qutulmas ekanmiz, bizga oldinga harakat bo'lmaydi. Insonda o'ziga bo'lgan munosabati nimadan boshlanadi? Birinchi o'rinda. Nima degani o'ziga bo'lgan munosabat? Bu o'sha samotsenka deyiladi, ya'ni o'ziga bo'lgan baho. Endi o'ziga bo'lgan munosabat deyish bo'ladi. Insonda o'ziga bo'lgan munosabati nima bilan baholanadi? Bu insonda atrofga bo'ladigan munosabat bilan. Hamma o'ylaydiki, men kimnidir hurmat qilsam, men u odam uchun hurmat qilyapman. Men kimgadir yaxshilik qilsam, u odamga qilib qo'ydim. Men kimgadir nimadir qilayotgan bo'lsam, demak, o'sha inson uchun qildim. Va kimdandir nafratlanayotgan bo'lsam, u aybdor va undan nafratlanyapman. Va kimadir so'kayotgan bo'lsam, qarg'ayotgan bo'lsam, demak, u yomonligi uchun u uchun qilyapman deb o'ylaymiz. Lekin bilmaymizki, biz bu dunyoda hech qachon hech kim uchun hech narsa qila olmaymiz. Bu haqiqat. Hech kim hech qachon hech narsa birov uchun qilmaydi. Va yana mana kursga yozilsa ham ko'pchilik men ustozga pul to'ladim yoki men boshqa kursga kirdim, erim uchun kirdim, bolalarim uchun kirdim. Bu mutlaqo noto'g'ri ustanovka. Biz birov uchun qilganimizda ong nima qiladi? Birov uchun harakat qilmaydi u. Ong shunaqa dasturlanganki, u nimani qilsa, ya'ni insondan qanaqa narsa chiqsa, u moddiy chiqadimi, ma'naviy chiqadimi, ruhiy chiqadimi, u o'zi uchun bo'ladi. O'zi va o'ziga tegishli insonlar uchun bo'ladi. Shunchidan bekorga qaytar dunyo deyilmagan. Bu bumerang qonuni bekorga ishlamaydi. Ya'ni birovga qilgan yomonliging nimaga o'zingga qaytadi? Chunki sen birovga mas qilding u yomonlikni, sen o'zingga qilding. Sen birovni so'kayapsanmi? Sen demak o'zingni so'kayapsan. Sen boshqadan xafamisan? Demak sen o'zingdan xafasan. Sen boshqani kechira olmayapsanmi? Demak sen o'zingni kechira olmayapsan. Sen boshqaga baxt tila olmayapsan, sen o'zingga baxt tila olmayapsan. Sen boshqaga nisbatan yaxshi emas fikrlaring bormi? Demak seni o'zingga nisbatan yaxshi emas fikrlaring bor. Biz ajratib olganmizda o'zimiz bilan atrofda, lekin unaqa emas, atrofda begona yo'q yoki boshqa joydagi, boshqa planetadagi insonlar yo'q. U yerda atrofimizda faqat bizning akslarimiz bor. Bu haqda Jaloliddin Rumiy hazratlari aytganlar, tashqi olam oynadir. Biz yana xafa bo'lamiz hayotimizga qaysidir vaziyatlarga, lekin buni tushunib yetganimizda ancha yengil bo'lamiz. Biz nima qilgan bo'lsak, faqat o'zimizni cho'qmaganmiz. Mana kreditga kirdim, qarzga kirdim, kredit mana bo'ladi, qarzlarga kirib ketdim. Erimi deb, yana kimi deb, kimgadir olib berdim, yo'q. Kimgadir qilib bermaganmiz, o'zimizni cho'qmaganmiz. Biz o'zimiz uchun qilamiz hamma narsani avtomatik tarzda. O'zimiz uchun qilamiz. Nafratlansak ham o'zimiz uchun, sevsek ham o'zimiz uchun, kechirim qilsak ham o'zingiz uchun, ham o'ylaydi kechirim qilsa dariga odamni kechirib yuboradi va dariga odam baxtli bo'lib ketadi, omadli bo'lib ketadi. Lekin unaqa bo'lmaydi. Kechirim bu faqat o'zingiz uchun qilinadigan ish. Uy tozalashingiz ham o'zingiz uchun, ovqatlanishingiz o'zingiz uchun. Biz lekin ongimizda, ya'ni aqlimizda bu, ong ostida emas, aqlimizda shunaqa o'ylab olganmizki, men kim uchundir qilyapman va mana shuni orqasidan biz sevgi olishga, muhabbat olishga,
e'tibor olishga harakat qilamiz. Lekin aslida esa nima qilsak, aslida o'zimiz uchun manfaat borligini tushunib yetsak, o'zimga kerak-ku shu vaziyat. Urush chiqsa ham sizga kerak. Janjal bormi? Kerak. Qarzga kirdingizmi? Kerak o'sha vaziyat. Nimagadir kerak o'sha rivojlanishingiz uchun, o'sishingiz uchun. Nimagadir kerak. Agar kerak bo'lmaganda edi, bo'lmasdi bu narsa. Allohning va'dasi haq, banda so'rama, beraman degan biz prosta o'sha hayotimizda bo'lgan vaziyatlarni o'zimiz so'rab olganimizni bilmaymiz xolos, tushunmaymiz buni. O'zim so'rab olganman mana shundan, ha. Bugun hozir yurishdan keldim, birdan ushlab qoldi. Yomg'ir yog'ibdi, bu yer juda sovuq ekan. O'tib ketadi. Kechgacha virvini ramka qo'yib qo'yganman, inshaalloh kechgacha yaxshi bo'lib qolaman. O'rmonga borgandim yurishga. Shu yerda chicha sovqatib qoldim. Birdan yomg'ir quyvordi. Mayli, yaxshilikka. Yana bitta qaysir blokimiz chiqib ketyapti, qaysir holatimiz o'zgaryapti. Biz rozimiz, qabul qilamiz. Muhimi yengil oson chiqib ketadi inshaalloh. Shu ma'noda biz o'zi ertalab bir simptomlariga o'xshagan narsa chiqdi, lekin baribir chiqqandim. Baribir yurishga chiqqandim. To'xtamasdan. Gripp bu kasallik, kasallik emas. Ya'ni insonni maqsadida hech narsa qaytarish kerak emas. Men bundan keyin ham darsim bor, kechqurun ham darsim bor, o'zimning darslarim bor. Ya'ni buna bu banda bu narsalar 1-2 kunda o'tib ketadi. Alhamdulillah, dorisiz tez o'tkazib yuboraman, yengil formada, chunki buni yo'lini bilganim uchun. Alhamdulillah, shu paytda hech og'ir bo'lmagan, bir boshlanadi. Keyin tabiiy holatda o'tib ketadi. Bu ham baribir bir tozalanish, chunki hozir o'z ustimda ishlayotganim uchun, hozir rivojlanayotganim uchun baribir tanamdagi qaysi qolib ketgan bloklar bor, yengil formada chiqib ketadi. Lekin birinchi marta psixologiyaga kirganimda og'ir formada chiqqan, ya'ni blok qancha kuchli bo'lsa, uni chiqib ketish shuncha qiyin bo'ladi. Lekin chiqib ketgan, alhamdulillah. Ya'ni shuning uchun bu yaxshi jarayon. Shu ma'noda aytmoqchiman, agar biz nimaiki qilayotgan bo'lsak, qanaqa holat bo'lsa ham, aslida o'zimiz uchun qilayotganimizni va tagida bizga foydasi borligini, manfaati borligini tushunib qolsak-da, hech kim ayblamay qo'yamiz. Kerak. Masalan, menga hozir gripp bo'lishim kerak. Nimaga deyman, mana hozir men o'zimni vaziyatimni yechib beraman, balki tushunarliroq bo'lish uchun. Menga endi bugun gripp bo'lib qolishim kerak. Nimaga? Mana o'zim uchun marafon e'lon qilganman. Har kuni 20 km yurish. Bugun 42-chi kuni. Уже shunaqa qarshilik boshlanadiki, bo'ldi endi. Kechasini uxlamaganman umuman. Vobshe uxlamaganman. Darslarim bordi, ertalab ishlarimiz bordi. Ertalab ham sahar ham dars bordi, uxlab qolmadim. Uxlamaganman. Umuman uxlamadim kecha. Уже kechadan oldin deylik, bir 24 soat oldin bo'ladimi shunda? 24 soat emas, undan ko'proq vaqtda. Oldin 2 da uyg'ongandim. Kecha umuman uxlamaganman, kunduzi ham uxlamaganman va menga kerak bo'ldi bu vaziyat, ya'ni gripp bo'lishim nimaga kerak? Charchadim-ku men, uxlamaganman, dars qildim, baribir uyqu keladi-ku, baribir odammiz, uxlamay yuramiz. Prosta vaziyat shunaqa bo'lib qoldiki, uxlamaslikka to'g'ri keldi, darslarim ko'payib ketgani uchun. Lekin dam olgisi kelyapti tana. Mazza qilib uxlagisi kelyapti. Ozgina bo'lsa ham bir 8 soat dam olgisi kelyapti. Keyin u o'zi uchun mana shunaqa vaziyatlarni yaratib oladi. Nimaga? Agar gripp bo'lmasa, men dalcha yana yuraveramanda. Sal dam olmaymanda. O'tiraman. Yana chiqib ketib qolishim mumkin yoki yana tinimsiz dars o'tishim mumkin, yana ko'p-ko'p uxlamay yurishim mumkin. Ya'ni mana shu yerda turgan paytimda berilgan imkoniyatdan foydalanib olay deb har soniyamni, har vaqtimni ekonom qilishga harakat qilyapman-da, ya'ni chunki bu yerda o'z ustimda ishlashga kelganman, ilm olishga kelganman, mana shuni do konca olishim uchun men tinmasligim kerak. Mana shu narsani ongim qo'qib ketdi, baribir bir kun uxlamagan shu qo'rqib ketdi, hozir dalcha ishlamasa, uxlamasa biz uxlamay qo'yadi, ya'ni himoya qilmoqchi mani, himoya qilish uchun gripni o'ylab topdi. Va hozir shunday kelayotganda boshlandi bu yurishdan, chunki ertalab video tashlaganman, audio tashlaganman, hammasi yaxshi edi. Bu qaytayotganda boshlandi. Bu hammasi o'sha men dam olishim uchun bugun darslarimni joylab, addushi dam olaman, mayli tanam aytganini qilaman, undan keyin o'tib ketadi. Ya'ni bu vaziyat menga kerak, foydali.
tushunyapsizlar-a? Xuddi shunday har bitta vaziyat bizga kerak. Men hozir man sizlarda har bir vaziyatlaringni nima uchun sizga kerakligini taftish qilib beraman inshaalloh. Va shundan tushunasizki, bu vaziyat sizga kerakligini. Shuning uchun ham nima qilsak ham aslida o'zimiz uchun qilayotganimizni, bizga aynan bu vaziyatlar kerakligi uchun, biz mana shu vaziyat bo'lmasa biz o'zgarmasligimiz, mana shu vaziyatsiz biz rivojlanmasligimiz, hayotda hech narsani tushunmay o'tishimiz, Alloh tanimasligimiz, Allohga yaqinlashmasligimiz uchun bu vaziyat beriladi. O'zimiz tushunib qilmaymiz-da bu nimani. Ongli ravishda hech kim o'qimaydi. Hamma yo'q zo'r cheki-cheki bo'lsa, hamma yo'q вообще shokolad yashayotgan bo'lsak, biz buna qilib, efir eshitib, tinglab, dars qilib, yana bir nimalar qilmaymiz. Bizga nimaga bunaqa vaziyatlar beriladi? Ana shunga kelish uchun. Biz o'zimiz ongli kelmaganimizdan keyin, tushunib kelmaganimizdan keyin, yaxshi gap bilan kelmaganimizdan keyin, yomon gap bilan kelamiz. Zarbalar bilan kelamiz. O'sha zarbalar sizning hayotingizda bo'layotgan vaziyatlar. Bittasi bo'ladi, tushunmaysiz. Ikkitasi bo'ladi, tushunmaysiz. Uchtasi bo'ladi, to'rttasi, o'nta bo'ladi, oxiri boshingiz uriladi. Keyin surishtirishni boshlaysiz. Hammamiz ham shunaqamiz. Bundan qanday qilib chiqish haqida o'ylaymiz. Lekin ungacha kelsak oson kelardi. Ko'pchilik evida o'z ustida ishlaganlar vaziyatlarni oson yechadi. Nimaga? Ular ongli kelgani uchun. Hozir men sizlarga kichkina terapiya o'tkazmoqchiman. Kim bilan o'tkazing? Mana hozir jonli terapiya. Endi shuni yo'lga qo'ymoqchiman. Juma tuhfasida bitta inson bilan suhbatlashaman va ana shu narsa, o'sha muammosi o'ziga kerakligi haqida blok topishga harakat qilamiz jonli ravishda, tayyorlanmagan holatda, kelishib olmagan holatda. Kimniki bilan ishlab bering. Qaysi omadli inson bilan gaplashayki va mana shu vaziyatda o'ziga kerakligini anglatish uchun. Endi har juma tuhfasida bugungi juma tuhfasida e'lon qilmoqchi bo'lgan sovg'a birinchisi shu edi. Endi qancha ko'p juma tuhfasiga qatnashsangiz sizga shuncha yaxshi. Chunki o'sha omadlidan bittasi siz bo'lishingiz mumkin, balki keyingi darsda ikkitani tanlarman, bemalolroq vaqtim bo'lsa yoki uchta tanlarman. Va lekin buni balansi, ya'ni qaytimi nima bo'ladi? Baribir men energiya sarflayapman sizga yuqish uchun, sizga foydali bo'lish uchun. Do'stlaringizga, yaqinlaringizga jo'nating, mana o'sha efirlarni ularga ham foydali bo'lsin va kanalimizga, guruhimizga yaqinlaringizni qo'shsangiz, siz uchun qaytim energiya bo'ladi. Menga rahmat aytish shart emas, prosta qaytim energiya sifatida mana shuni qilsangiz bo'ladi. Pul to'lash ham shart emas. Faqatgina boshqalarga foydali bo'lish uchun ularga yuboring, ularni chaqiring. Har juma tuhfasida sizlar uchun maxsus shuni belgiladik, ya'ni sovg'a tariqasida har jumada bitta insonni tanlab olaman va sizning oldingizda jonli konsultatsiya o'taman. Endi to'liq bo'lmasa ham, lekin qisman ana shu vaziyatni nima uchun o'ziga kerakligini iloji boricha tushuntirishga, ko'rsatishga harakat qilaman inshaalloh. Xo'p, kim? Talibad, ko'zim yo'q, talib ko'pchilik qo'lini ko'taryapti, chunki xo'p. Nimagadir, nimagadir, kimni tanlayman, kimni tanlayman. Xo'p. Xulkar, tayyormisiz? Bilmayman, shu qiz tortdi, qalbim shu qizga tortdi. Hozircha. Xulkar, nikidagi qiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Singlim, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Yaxshi, xudoga shukr. Rahmat tanlaganingiz uchun. Kim siz? Qayerdansiz? Men siz bilan ikkinchi bor gaplashishim. Qashqadaryo. Qashqadaryo viloyati Nishon. Hozirgi vaqtda paxtada turib siz bilan gaplashyapman. Mashalloh, qanday yaxshi paxta. O, paxta mavsumi eng zo'r payt bor-u. Paxtaga chiqqanman, qaytib chiqarishmagan, lekin baribir uni gashti boshqacha. Oqoldi. To'g'ri aytasiz. Xo'p, Pulkar opa. Acha opamsiz, singlimiz bilmadi. Opa, yo'q, men kattaman, sizdan kattaman, kichkina. Nechinchisiz? 86 man. Katta ekan. Pulkar opa, xo'p, qaysi muammo sizni qiynayapti hozir? Darni men eng qiynayotgan narsa nima sizni?
bittasini ayting faqat. Bilaman muammo ko'p hammada, lekin bittasi. Bittasi hozir qiynayotgan narsa o'zim oldim qorong'i tushunmasligim. O'y tushunmayapsiz. O'zimni o'zim tushunmasligim. Tushunishni xohlaysiz. Tushunishni xohlayman, lekin tushunmayman. Qandaydir tushunmayman. Nimasini tushunmayapsiz o'zingizni? Qaysi Ha. xarakteringizni tushunmayapsizmi? Misol shunday kurslarda masalan pulsiz ham eshitaman, katta Nimasini pul to'lab olmaganman to'g'risi. tushunmayapsiz? Natijalar ham bo'lmaydi. Katta pul to'lab olganman deysizmi? Yo'q, katta pul to'lamaganman dedim. İşonsuzlikte. Xo'p, qaysi birini ishlaylik? Hozir ko'p narsani gapirdingiz. Ishonchsizlik ustida ishlaylikmi? Ishlaylikmi? Yoki bo'lmasam o'zi tushunmaslik. O'zi nimani xohlaysiz? Ulkar. Nima uchun siz o'qimoqchisiz? Вот, keling shundan kelaylik. Nima uchun siz kursda o'qimoqchisiz? Yoki o'sha bepulimi, arzonrog'i nima ham olyapsiz? Nima sababdi? Qaysi muammoyingizni yechmoqchisiz bu bilan? Muammoyimmi? Bor yechamizda biz. Kelinchi pul bilan. Bizda muammo bor. Aha. Moliyaviy qiyinchilik bor. Yana kimda bor? Qizlar yozinglar, sizlar uchun ham foydali bo'ladi. Kimda yana shunaqa holatlar? Xo'p, endi man sizga aytsam, pulsiz qolishni sizga kerak desam, ishonasizmi? Siz xohlaysiz pulsiz qolishni desam, ishonasizmi? İshonmaysiz-a? Yo, Qanaqa ishonmayman. qilib boy bu xohlaymanki pulim bo'lishini deyman. Endi davay o'zingizni bo'sh qo'ying, hech narsani o'ylamang, chunki уже terapiya boshlanadi. Inshaalloh Alloh qodir qilgancha harakat qilaman. Endi albatta hozir sal immunitetim ham tushgan holatimda inshaalloh harakat qilaman. Xo'p, o'zingizni bo'sh qo'ying, hech narsani o'ylamang, faqat savollarimga javob bering va javob berayotganda iloji boricha o'ylamasdan, uzoq o'ylamasdan shunchaki javob bering, chunki ong osti sразу javoblar chiqarib beradi. Xo'p. Agar pulingiz ko'payib ketsa nima bo'ladi? Nima qilasiz? Mana tasavvur qiling, pul muammosi yechildi va shu pulingiz ko'p. Yetarli, hamma joyga yetarli pulingiz nima bo'ladi? Bilmadım. Nega bilmaysiz? Mana siz yechmoqchisiz, pulsizlik qiynayapti, muammo pulsizlik. Sizga kerakmas ekan pulsizligi. Ama aytyapman sizga kerak pulsizlik deyapman. Endi keling, nimadir bo'ldi, Alloh shunaqa oson qilib qo'ydi. Bo'lishi mungkin mo'jiza yuz berdida birdan pul muammolaringiz yechilib, sizga katta lotereya yutib oldingizmi? Bir kimdir meros qoldirdimi? Nimadir bo'ldi, pul muammolaringiz vaобще şey qolmadi. Nima qilasiz keyin? Hayotimni sifatli qilgan bo'lardim, uylarimni birinchi. Xo'p, yaxshi, uylaringizni qilib oldingiz. Xo'p, sifatli qildingiz. Keyin nima qilasiz? Uylarini sifatli qilib bo'ldi shu. Bo'ldi, qolgan pulni nima qilasiz? Qolgan pullarimni ushlab turardim hozircha. Ishlab turardim, qayerda ishlab Ushlab turasiz? turardim. Turasiz. Xo'p, ushlab turibsiz, keyin nima bo'ladi? Ushlab turibsiz, hech narsaga ishlatmayapsiz. Qilib olgansiz, bir joyga bekitib qo'ygansiz, bankkami qayerdadir. Nima bo'ladi keyin? Keyin shu birinchi hayotimga sifat kirdirardim. Keyin o'zimning ehtiyojlarimga Sifat so'zini qayerdan eshitgansiz, Xulkar opa? nimani? Sifat nima degani? Sifat so'zini kimdan eshitdingiz? Siz Sifat tushunmaysiz sifat nimaligini. sifat yo'q, hech kimdan eshitganim yo'q. Ba'zilarga qarasam hayotim sifatsizdek ko'rinadi. Qarang, hayot, man birinchi marta sizdan eshityapman, hayot haqida sifat degan narsa. Masalan, mahsulot sifatsiz bo'ladi. Mahsulot sifatsiz bo'ladi. Demak, siz hayotga nisbatan sifatsiz degan fikr berasiz, to'g'rimi? Sifatli hayot nima siz uchun? Sifatli hayot juda bir chiroyli yashaysiz, turmush o'rtog'ingiz ham uyingizda bo'ladi, farzand muammolarini birga yechamiz. Bu ham Hozir xuddi unaqa hayotdamasiz? yo'q. Bo'ldi, xo'p, mana puliz ko'paydi, uylaringizni ham qildi, eringiz qaytib keldi, xo'p, birgasiz, keyin nima bo'ladi? Puliz ko'p, yashirib bo'lgansiz, to'plab olgansiz, ehtiyojlaringizga ishlatyapsiz, yana borda u pul. Nima qilasiz keyin? Judayam ko'p-a pulim. Vaqti ko'p.
juda ham ko'p bo'lsa o'zim biladim-da. Bilganingizni bo'lishing, bilsangiz ayting bizga, biz hozir terapiya qilyapmiz. O'zim bilaman, bu javob emas. Sifat kirgizgan bo'lardim, keyin kirgizdingiz o'sha sifatda, o'sha aytgan sifatlaringiz sifatlanib ketdi, вообще ko'payib ketdi sifati. Dalchichu. Aytsam ko'pda u. Aytavering, biz topishimiz kerak. Nimaga pul sizga kelmayotganini topishimiz kerak axir. Hozir yo'q-ku pul, to'g'rimi? Hozir kelishi uchun men sizga hozir terapiya o'tkazyapman tekinga. 150 dollarlik terapiyani tekinga o'tkazyapman sizga. Nima bo'ladi-ki? Shunga yetsa ham. Bo'ldi. Yetib qolsa ham. Ortib qolsa-chi? Hozir siz to'g'risini ayting, miyaga kelgan narsani dedingiz-da. Shuning uchun miyamga kelmagani uchun yashay kelmayapti. Kelmadi. Aha. Qani. Aldadim, kelmadi. Shunday o'zi kelmasligi aniq edi, o'shuncha pul kelmayapti o'zi sizga. Ana pul kelmoq, tasavvur qiling, mehmon kelmoqchida uyingizga. Mehmon kelmoqchida. Lekin uyingizni bilmaydi qayerga borish kerakligini. Topolmayapti. Siz kutyapsiz lekin u mehmonni. Bugun keladi. Aniq bilaman, 3 ga kelaman degan, lekin u sizni uyingizni bilmaydi. U mehmon bilan ko'risha olasizmi siz? Yo'q. Bilan hozir sizga kelmayotgan pul shunaqada, u qayerga borish kerakligini bilmaydi. Chunki nimaga ishlashini bilmaydi-da. Xo'p, uy qiladi. Yana darsisi yo'q. Mana to'plab qo'yaman deyapsiz-ku. Tasavvur qiling, to'plab qo'ydingiz-da, birdan valyuta almashib ketdi. Bo'lgani 94-yilda. Tabiat valyuta almashgan. Hamma to'plab olganlar jinni bo'lib qolgan. Endi keling, boshqacha savol beraman sizga. Sizni mana shu hamma ehtiyojlaringizga nech pul kerak? Hamma ehtiyojlarimga yopish uchun 50 milloncha bo'lsa yetib qolardi. Eshityapsizlar qizlar, sizlar ham mana shu yerda guvohlar, yaxshi ham guvohlar orasida. Mana qara, endi o'zingiz mana o'zingiz mana tushunmayapman deyapsiz-ku, men sizga tushuntirib beraman sizga. Pulkar opa, jichcha oldin 10 minut oldin aytdiki, agar pulim ko'p bo'lsa, yetarli bo'lsa, men uylarimni to'g'irlab, ehtiyojlarimga sarflab, erim olib keltirib, masala qilib yashardim dedi. Endi mana hozirgi sharoitda oladigan bo'lsak, 50 million so'm bilan uyni to'g'irlab, ham sharoitni ham yo'q yopish mumkinmi? 50 millionga bitta mashina ham bermaydi. To'g'rimi? Pulkar opa. Shunda. To'g'rimi? Shunda. Siz so'rayotgan narsa 50 million, lekin oyingizda palapartishlik. Bilmaysiz daj uni narxini bilmaysiz, uyga qancha pul ketishini bilmaysiz, ehtiyojingiz qanchaligim, chunki siz uchun 50 million katta pulda, to'g'rimi Xulkar opa? 50 million mana menga kerak deyapsiz, 50 million ana shu 50 million bo'lsa bo'ldi, hamma yoqim yig'ishasiz bo'ladi deyapsiz, lekin bunday qarasak tashqaridan realni ko'z bilan qarasak, u 50 million sizni kechirasizu hayotingiz sifatini oshirishga yetmaydi. Bitta kir moshini olasiz, bitta nima xolajellik olasiz, yo mana ichimizda buxgalterlar bo'lsa, mana marketingdan xabari borlar bo'lsa bilishadi. 50 millionga, 50 million bu hattoki masalan bitta moshinani puli emas. Uyni tomini yopib remont qilishingizga yetmaydi-da u. Yo, noto'g'ri gapiryapman. Lekin sizda maqsad bor, uyni to'g'irlashim kerak, uni qilishim kerak, buni qilishim kerak, lekin oy unga qancha pul kerak bo'lishini bilmaydi. Darsni davom etamiz. Mana shu 50 million pulingiz bor, tasavvur qiling. Men berdim sizga, yoki kimdir berdi, o'sha 50 milloningiz bor, kerak ekan o'sha pul 50 million. Kim birdan yo'qolib qoldi. O'g'irlab ketishdi. Nima his qilardingiz? Hatto 50 million. Agar o'g'irlab ketsa, shu agar qarz bergan bo'larmidingiz? Qarz bo'lmaydi. Ana ko'ryapsiz, oyingiz qanaqa? Pulkar opa. Qarz so'zini ishlatdimmi? Mana hozir o'zi hozir o'zi bir 80 ta blogi chiqdi o'zi ham.
qarz degan so'zni ishlatganim yo'q. Berdim dedim, keldi dedim, lekin siz nima dedingiz? Qarzga bergan bo'lsangiz keyin qo'rqasiz daje. Mana men sizga hozir pul kelmaslik sabablarini, sizga nimaga pul kelmayotganini sababini topyapman. Tushunayotgan bo'lsangiz. Endi xo'p, berildi. Qarz emas, shunday berildi. Sovg'a qilindi. Va u yo'qolib qoldi. Nima hislar bo'ladi? Qanaqa hislar siz? Просто tasavvur qiling. Shu nasib qilmagan ekanda deb yana paxta terib chiqib ketardim. O'zingizda qanaqa hissiyot? Achinish bormi, o'zingizga qo'rquv bormi? Yoki eringizni puli deylik uni. Mani pul emas, eringizni puli. Yo qaynizi puli, yo kimdir bergan pul. Sanda tursin degan, ishlatamiz degan. Yo'qotib qo'ydingiz. O'z menga sen saqlab tur deb menga ishonch berganda men yo'qotib qo'yganimda. Bu yana bu voqea. Keyin bilmam, o'zim kechirarmidim, kechirmasmidim. Nima bo'ladi bu, tasavvur qilaylik, biz prosta keling, tasavvur qilyapmiz hozir. Nima his qilardingiz? Prans kelmayapti lekin Gulnoz. Hech narsa kelmayapti. Negadir hech narsa kelmadi. Yo'qotib qo'ysam, demak hech narsa o'zgarmaydi sizda. Olganingizdagi his bilan yo'qotganingizdagi hisda orasida farq bormi? Mana siz oldingiz pulni va yo'qotdingiz. Ikkalasining orasida farq bormi? Ikkalasining orasi nimagadir yaqinu bir narsalar yo'qda. Yaxshi. Xo'p. Qarang. Xulkar opa. Qachon sizga bolaligingizda kimdandir eshitganmisiz yoki qachondir eshitganmisiz? Pul ahamiyatsiz. Pul qo'lda kiri. Pul deb odam bir nima qilish kerak emas. Yashasa bo'ldi. Bir kun o'tsa bo'ldi. Juda ham ana shunday narsa ostida yashaganmiz. To'g'risi. Pullar pul bizga pul berishmagan. Magazinga shunday kirib. Bir ikkita dugonalarimiz bir narsalar olardi, biz soatlab tomosha qilib turardik. 2 soatlab narsaga tomosha qilib turardik, lekin umuman olmasdik. Bora bora juda ham uzoq 10 yillar umuman qo'limga hech kim pul bermasa ham yashab yetganman. Ana mana sizni blogingiz qayta xulka tushundingiz-a mana xulkar opa? Mana qayerdan kelgan? Hozir sal-pal tushunyapsizmi? Sal-pal. Nimaga hozir sizda pul yo'q? Nima uchun hozir sizda pul yo'q? Mana endi tahlil qilib beraman. Nima uchun sizda pul yo'q? Nimaga o'z xohlaganini yasholmayapsiz, sifatini oshira olmayapsiz? Birinchidan, siz pulni ushlab ko'rmagansiz-da bilmaysiz. Daje mana daje hozirda o'zida bilmadingizki 50 million sizning hayotingiz sifatini oshirmasligini bilmadingiz. Lekin 50 million so'rayapsiz. Mana bir tarafda hayotingiz sifatini oshirmoqchisiz, lekin 50 million bunga to'g'ri kelmaydi. Любой odamdan so'rang. Masalan, meni hayotim sifatini oshirishga 50 million va 5 million dollar kam. Masalan, hayotim sifatini oshiraman desam, 5 million dollar ham kam, chunki meni ongimi patologi shunaqa. Keng. Chunki men ishlab ko'rganman-da 50 millionda, 100 millionni qo'limda ishlab ko'rganman. Siz buni his qilmaganingiz uchun farqini bilmayapsiz, uni nima ishlatishni ham bilmaysiz. Mana berib qo'ysa, mana aytdim-ku, prosta xayolan berdi desam ham, daje uni nima ishlatishni bilmayapsiz. Ishlatishni bilmaganingiz uchun nima deyapsiz, uni to'plab qo'yaman deyapsiz qo'rqqaningizda. Endi yo'qotish ham problema emas, chunki topib ko'rmagandan keyin, ushlab ko'rmagandan keyin, unga berilmagandan keyin, u bolalikda bu narsani his qilmagandan keyin, o'zini boy his qilmagan, yetarli his qilmagandan keyin bola, demak, menga pul kerak emas deydi. Tushunyapsizmi? Mana ongingizda, aqlingizda menga pul kerak deyapsiz xulkar opa. Lekin mana endi kichkina xulkar bor-u, o bolalikdagi. Birinchi tug'ilganda birinchi qotda bo'lgan. Ong ostida, ong osti shunaqaki, bolalikdan kelgan informatsiyalar saqlab qoladi. Va siz mana qanday aytsam, hozir sizga tushuntiraman. Tushunarli, sizga iloji boricha soddaroq tushuntirish kerak ekan. Misol uchun,
yoshlikda bitta daraxt ekdingiz, tasavvur qiling, anor daraxtini o'zingiz qo'lingiz bilan ekdingiz, o'zingiz bildingiz shu yerda anor, o'zingiz katta qildingiz, o'zingiz qaradingiz yoki anor demak bitta hayvon deylik, bitta kuchukchani olib boqdingiz, yoshligidan qarayapsiz uni, qayerda holi bor, qayerda nimasi bor, hamma yo'g'ini bilasiz. Keyin bittasi kelib aytyaptiki, yo'q deyapti, bu kuchuk emas deyapti, bu it emas deyapti, bu mushukku deyapti. Siz nima deysiz shunda? Yo'q, bu it deysiz, to'g'rimi? Siz bilasiz uni itligini, ya'ni siz uchun bu it, lekin boshqa inson uni mushuk deb ko'ryapti, chunki aslida u mushuk edi. Siz mushukni it deb o'ylab katta qilgansiz. Mana sizga aytishganda, tanishtirishganda, mana bu kuchuk hisoblanadi. Bolalikda sizga agar tasavvur qilingda, kulkarpa kichkinaligingizda ota-onangiz просто tasavvur qiling, it olib kelib yoki mushukni bolasini olib kelib, mana bola mana shu hayvon it deyiladi, nomi it, bunga ism qo'ydi, siz it deb qabul qilasiz, mushuk deb qabul qilasiz. Nima deb bersa shuni qabul qilamanda. Yaxshi. Mana mushuk olib kelyaptida, lekin buni it deyapti. Siz aytasizki it deysiz va boshqa ko'chadan kimdir kelsa nima deysiz? Boshqa kimdir kelib, bu mushukku barakati deb aytyapman-da, misol uchun tashqarida turibman, man bilaman uni mushukligini, nomi mushuk, hayvonni shunaqa zotiga kiradi, u miyovlaydi, man bilaman, misol uchun o'qiganman, necha ilmim bor bu haqida-da. Kelyapman, Xulkar opa, bu mushuk, bu it emasdan jin nimisansan deysiz. Siz o'rgangansiz-ku uni bir umr itdi, ota onangiz shunaqa o'rgatganda sizni, endi bundan chiqib olish bilasizmi qanaqa qiyin, buni o'zgartirib olish qanaqa qiyin. Ong ostidagi informatsiyalar borku, mana hozir aytib berdingiz, man pulsiz yashaganman, mani qo'limga pul berishmagan, magazinda oldida turardik o'rtoqlarimiz, o'sha holatga kirsak og'ir his qilasizmi? Qaniydi, mana shunaqa bo'lmagandadir deysizmi hozir? Hozir unday demayapmanda. Nima deyapsiz? Shu bechoralar ham puli bo'lmagandirda, ota onamda bermaganda. Bechoralar nimaga endi bechora bo'lish kerak ular? Bo'lganda balkim berarmidi deb o'ylayapman. Lekin xo'p, shu holatda katta bo'ldingizmi siz, Xulkar? Siz mana shuni haqiqat deb o'yladingizmi? Pul kerak emas degan programma borda, tushunyapsizmi? Pul menga berilmaydi, ana o'shaning uchun ham sizga berilgan pullarni siz sarflashni bilmaysiz. Hozir 100 million, mana 50 million xohlayapsiz, sizga 100 million berib qo'ysa qayerga sarflashni bilmaysiz. To'g'risi shunday. Bilmaysiz-da, chunki mana 200 million berib qo'ysachi, vuchi bilmaysiz, o'zingiz yo'qotib qo'yasiz. Buni yo'qotmaslik uchun uni saqlashni boshlaysiz. Keyin birdan mana o'sha 94 yilda nima odamlar jinni bo'lib qolgan, pul ishlatishni bilmagani uchun jinni bo'lib qolganda, to'plagan birdan valyuta almashdi, tomi ketib qoldi ular. Tushunyapsizmi? Siz ham xuddi shunaqa bolalikda o'rgangan fikringiz bor, aqidalaringiz bor, ishonchlaringiz bor, pul unaqa, manga mashina ham yetadi, mashina bo'laveradi deyapsiz, mana 50 million sizga beriladi, ishoning Xulkar opa, mana siz so'rayotgan summa tepada, mana Alloh aytyapti, so'ra bandam qancha xohlaysan deyapti, siz aytyapsiz man 50 million xohlayman deyapsiz, misol uchun yoshingiz nechida? Yoshim 37-da. 37 yoshsiz, 37 yoshda Xulkar opa 50 million so'rayapti, endi u beradi sizga, o'lgunicha beradi o'sha 50 million, tushunyapsizmi? U maydaga beradimi, 1 million qilib beradi, 500 50 millionni olasiz, siz so'raganingiz qadar olasiz. Hozir nimaga kam olyapsiz, nimaga kam topyapsiz, bilasizmi nimaga? Hali 50 million umringizga bo'lib berilganda, mana 80 yoshga kirsangiz, misol uchun o'lishingiz oxiri 80 yosh deb oladigan bo'lsak, haligi 50 million 50 yilga bo'lib berilgan, necha puldan to'g'ri keladi? O'shaning uchun shuncha pul topyapsiz, tushunyapsizmi? Sizga berilyapti u pul. Tushunyapsiz-a? Topasiz, mana menga 50 million kerak, topasiz o'sha 50 million, может 10 yilda, может 20 yilda, может 5 yilda, lekin uni bir oyda ham topish mumkin, bir yilda ham topish mumkin. Buning uchun nima qilish kerak? Xulkar opa, o'sha pulni tez topish uchunmi? Tez topish uchun nima qilaman? Man hozir aytyapman, biz so'raganimiz beriladi hayotda, har doim inson bitta marta so'rasa umri davomida beriladi o'sha narsa, o'lguncha beriladi.
sizga ham 50 million qachondir o'lguncha beriladi. Siz so'rayotgan summa bo'lib beriladi. Mana har bitta 50 yil umringiz qolgan bo'lsa yoki 20 yil umringiz qolgan bo'lsa, ana shu 50 millionni bo'lib beradi har oyga. Olasiz bar 50 million. Lekin maydalab olasiz. Endi nima qilish kerak 50 million tezroq olish uchun? Birdan shunday 50 million to'liq olish uchunmi? Ha? Mana maydalab beradi deb. Tasavvur qiling. Mana yana boshqatdan qaytaraman. Xulkar opa, sizni tasavvur qiling 20 yil umringiz qolgan. Xudo saqlasin uzoq umr ko'ring, prosta aytaman tasavvur. 20 yil yashaysiz. Siz so'rayotgan narsa 50 million xolosda, tushunyapsizmi? Men so'radim, qancha pul kerak desam, siz 50 million so'm yetadi dedingiz. Ketdi уже tepaga, u zapros bo'lib. Xudo eshitib turibdi. 50 million bermoqchi. Lekin o'sha 50 million endi umringiz davomida beradi, tushunyapsizmi? Bir kunda kesin demadingiz-ku yoki bir oyda kesin demadingiz gapirayotganingizda. Umringiz davomida 50 million so'raganingiz beriladi. 20 yilga bo'linadi. Balki bir oyda 1 millionga to'g'ri kelar, bir oyda 500 mingga to'g'ri kelar, bir oyda 200 mingga to'g'ri kelar, bir oyda 100 mingga to'g'ri kelar, o'sha paxtaga chiqib pul topishingizga to'g'ri keladi. Bo'lib bersa to'g'rimi? Matematikadan hisoblasangiz. Aha. Endi 20 yil umringiz bor. Siz 20 yilda har oyda 100 mingdan olib 50 million olish og'irmi, qiyinmi yo osonmi bu? Rozimisiz bunga? Yo'q, rozi bo'lmaymanda. Rozimisiz? Xo'p, rozimasiz. Endi buni o'zgartirish kerakmi? 50 million tezroq topish uchun masalan 1 oyda yoki ana uzoqi bilan 1 yilda sizning ong darajangizni olib qarasak, uzoq 1 yilda qo'lingizda 50 million bo'lish uchun nima qilish kerak? Uzoq 50 million bo'lish uchun qandaydir mo'jiza bo'lish kerak, u yaxshi ishga kirishim kerak. Bunaqa ong bilan qanaqa qilib yaxshi ishga kirish mumkin? O'ylang-da, mana ongingizda sizga faqat 50 million kerak. Ular ham 50 millionni bo'lib beradi oylik qilib. Pensiya yoshingizgacha qilib berishadi. Chunki siz zaprosingiz shunaqa, tushunyapsizmi? Sizning niyatingiz shunaqa, so'rayotganingiz 50 million. Yana qaytaraman. Nima qilish kerak? 50 million tez oson kirish. Mana hozir jichcha oldim, men sizga 5-6 ta blogingizni aytdim. Bolalikdan fikrlaringiz bor, yaxshimas fikrlaringiz bor. Tan oldingiz-a buni? Ha, tan oldim. Pulga nisbatan shunaqa fikrim bor. Keyingisini aytdim. Siz pul kelsa ham ishlatishni bilmaysiz dedim. Tan oldingiz-a buni? Aha. Sizdan kelmaydi, qanaqa ishlatishni bilmaysiz. Mana tasavvur qiling, pul bu bitta odam. Odam oldingizga kelmoqchi, lekin unga qarshiligingiz bor. Uni bilmaysiz, uni tanimaysiz, unga nisbatan yaxshi emas fikrlaringiz bor. Misol uchun, kelmayapti siz oldingizga o'sha pul. Un birinchidan, o'sha aytganimdek ikkita blogingiz ishlatishni bilmaysiz, keyingi blogingiz. Sizga faqatgina 50 million kerak. Boshqa kerak emas. Nima qilamiz? Ulkar opa. Nima qilaylik? Bir yilda tezda topishim uchun yo bir oyda bir yilda topishim uchun nima qilish kerak? Yaqin o'rtada topolmasam kerakda. Ana bo'ldi. Ana ko'rdingizmi? Ana o'zingiz topolmaysiz, bo'ldi. Mana o'sha audioda aytgan eshitdingiz audioni? Tashladim-ku, biz ishonmaymiz. Eshitdingizmi? Qayta-qayta eshitish kerakda. Qayta-qayta. Juda ko'p eshitdim. Ana shu yerda men aytdim. Biz nima qilamiz? O'sha tez chiqamizda yo'lga, jicha harakat qilamiz. Keyin oxir nima qilamiz? Mana siz ham oxiri jicha miyingizni ozgina ishlatdingizda, bo'ldi, baribir topolmasam kerak ekan, bo'ldi mana. Roziman, o'sha umrim davomida 50 million beriladimi 20 yilda? Bo'pti-da deb ketdingiz уже. Hali ishida bir qadam tashlaganingizda o'sha 50 million turibdi. Tushunyapsizmi? U beraman deb turibdi. Bir qadam tashlabandan deyapti, lekin siz yana orqaga kerak emas ekanda deyapti. Endi angladingizmi Xulkar opa nimaga sizga pul berilmasligini? Angladim. Tushundingizmi? Endi men sizga tushuntirib beraman. Masalan, mana shunaqa bo'lsa, men o'sha 50 millionni olmaguncha qo'ymayman. Bugun topishim kerak yoki 10 kun qo'ymayman. O'sha eshikni buzib bo'lsa ham ochaman-da o'shani. Yo'l qidiraman. Sizda o'sha yo'lda o'zi yo'q. Variant yo'q-da, bilmayapsiz-ku nima qilish kerakligini. Variant yo'q-da, qanaqa qilishni bilmaysiz. To'g'ri aytyapsiz, 50 million topish uchun qanaqa qilishni bilish kerak u. O'shandan ilm olish kerakda aslida, tushunyapsiz. O'shani o'rganasiz siz. Birinchi yo'li siz o'rganasiz. Qanaqa qilib 50 millionni topishni o'rganasiz. Qanaqa qilib mana bu bloklaringizni yechishni o'rganasiz.
o'rgansiz qila olasizmi? Ishonch bilan gapira olasizmi? Bilsangiz agar. Mana paxta haqida so'rasam, hamma yoqda gapirib berasiz. Paxta qana teriladi, Xulkar opa? U chanoq nima? Uni qana qilish kerak? Nech kilo terasam? Vobshe spetsiz paxta terish bo'yicha, to'g'ri? Qo'lingizdan keladi-da bu ish, to'g'rimi? Hamma qo'lidan keladigan, biladigan ilmini o'rgataladi. Masalan, bu yo'nalishni men bilaman, men o'qiganman, men natijalarni ko'rsatganman shogirdlarda. Demak, men gapira olaman bu haqda, to'g'ri? Endi nima qilasiz? Birinchi yo'li siz o'rganasiz, shunaqa biladigan odamdan o'rganasiz. O'rgansangiz qila olasizmi? Hozir bilmayapsiz. O'rgansam qilaman. Lekin voy yashang, voy xayriyat, alhamdulillah. Bu birinchisi. Endi ikkinchisi. Boya aytdim, 20 yilga 50 million bo'lib berilsa, matematika bo'yicha hisoblang. Misol uchun, 1 million dollar so'rasangiz Xudodan. 50 million emas. 1 million dollar so'rasangiz. Xudo, men 1 million dollar, menga yetadigan pul 1 million dollar desiz. U bermoqchi. Endi nima qiladi? 50 millionda 20 yilga bo'lgan zota 1 million dollarda ham bo'lib beradimi? Yana bo'lib beradi. Ha, bo'lib berganda har oyga nech puldan tushar ekan, nima deb o'ylaysiz? 1 million dollar qatta yo 50 million qatta nech puldan tushadi bir oyga? Oddiy matematika. Endi misol uchun, yo'q deganda bir oyga 10 milliondan tushadi. Tasavvur qiling. To'g'rimi? Bo'lib bersa 1 million dollar katta pulga hozir sizning tasavvuringizga ham sig'mayapti, to'g'ri tushunyapman. Lekin u tasavvurda yo'q, pul tushundim. Lekin bu tushunishingiz uchun aytaman. 50 milliondan bir mingtachasi. Mingta 50 million. Ajnasa yaxshi tushunasiz-da. Mingta 50 million kelish kerak u pul. Endi nima bo'ladi u pul? Bo'lib bergandan keyin har oyda keladimi keyin? Ha. Shunda siz qancha pul olar ekansiz? 10 milloncha. Ha, xo'p, har oyda 10 milloncha olasiz. Necha oyda olar ekansiz 50 millionni? Bilmadim. Xo'p, har oy 10 millionni olasiz. Necha oyda siz 50 million olishingiz mumkin? 5 oyda. Yashing. 1 yilga ham bormadiga? Ha, 5 oy. Endi tushundingizmi? Masala qayerda? Hoz tushundingizmi, Xulkar opa men? Aha. Nimani tushundingiz? Nimani tushundingiz? Pul olishimni? Pul olishingiz uchun qanaqa qilib olar ekansiz uni? Nima qilish kerak ekan? Mana bitta yo'lini o'rgatdim. Birinchi qadamini o'rgatdim sizga, tekinga o'rgatdim. O'zi pulga o'rgataman, lekin sizga tekinga o'rgatdim, yaxshi ko'rib qoldim sizni. Kattaroq pul so'rashim kerak ekan. Yaxshi, voy xayriyat, alhamdulillah, ko'rdingiz mana. Voy, siz hali aytadiki, endi tushundim. Yetib keldi dedi-ku. Kallam shpat nimagadir ishlab qoldi. Voy, nima ishlar ekanmi kalla? Ishlar ekan. Men o'zimni tushunmayman, o'zimni bilmayman, men anglamayman. Anglar ekanmi kalla? Tushunar ekanmi? Tushunadimi deymanda ozroq ishlatsa. Voy, shunaqa hammani kallasi. Hozirgina mana sal yoqilg'i qo'yib yuborsa ishlaydi. Ustozlar shunaqa-da, ustoz mashinaga kerak. Benzinmiz deyman men doim. Men benzinman yoki o'chirg'ichman, men pilisosman, nimadirman. Lekin bu mana shunga yo'nar. Endi siz kattaroq so'rab ko'ringda. Sendan bir qismi beriladi. Har doim bizga tuyadek so'rasiz, tog'dek so'rasiz, tuyadek beriladi degan ma'nosi shu. Siz ko'proq so'rang. Qo'rqmang, Xudo kambag'al emas. U ati saltanati tugab qolmaydi. Prosta biz unga ishonmaymiz-ku. Mana qo'rqqanimiz uchun mana nimaga sizda ololmaysiz? Sababi shu. Shuni tushunib oldingiz-ku, endi shuni ustida ishlab, endi bundan keyin darslarni shuna qilib eshitsangiz-da, miyangizga, hozir miyangiz kengaydi, bildingiz-a? Aha. Yarim soat oldim, bunaqa fikringiz yo'q edi. Vobshe tupoyda yoqib o'tiruvdingiz. Ayyo, hamma javob beradi. Tushunmay o'tiruvsiz. Endi nima bo'ldi yarim soatdan keyin? Hatto hech narsa qilganim yo'q, qo'lingizdan ushlaganim yo'q. Kufsuf qilganim yo'q. Men prosta siz bilan gaplashdim. Nima bo'ldi? Miya kengaydi. Nimanidir tushunib qoldingiz-a? Xursandmisiz shunga? Tushundim singlim.
xursandchilik bormi? Ichingizda qanaqadir emotsiya o'zgardimi? Qanday desam bo'ladi? Ozgina o'zimga ishonch ortganday bo'ldi. Yaxshi, mana ko'rdingizmi? Ana o'shalar ko'payib, ko'payib sekin-sekin ishonch ortganda o'sha pulingiz oson yengil keladi. O'sha 50 million so'raysizmi? Qancha so'raysiz? Prosta o'shani bilib olish kerak. Men sizga shuni kichkina terapiyada o'tkazdim. Tushundingiz-a? Angladingiz-a? Yengilmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Hammasi o'zingizning qo'lingizda ekanligini unutmang va bu terapiya nafaqat sizga, boshqalarga ham foydali bo'lgan. Shuning uchun imkoniyati boricha foydalaning. Ilm olsangiz, uni o'rni to'lib ketadi. Ilm olganingizda siz ana shunaqa kengayasiz, mana ishonchingiz ortadi-ku. Bitta ortadi, ikkita ortadi, uchta ortadi, o'nta ortganda sizni uje hech kim sindira olmaydi. Sizni uje tiliz birroq bo'lishni boshlaydi. Energiyangiz ko'payishni boshlaydi. Duxingiz deydi-ku, duxingiz ko'tariladi. Endi shunaqa bo'lganingizdan keyin ko'ring, puli bor insonlar qanaqa bo'ladi. Men aytgan sifatlarga ega bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni puli bor insonlarni ko'ring. Birortasi gapini eplab gapira olmaydigan, gapidan tilidan gapni sug'urib oladigan, qancha pul kerakligini bilmaydigan, pul kelsa qayerga ishlatishni bilmaydigan bo'ladimi puli bor odam? Unaqa bo'lmaydi, to'g'rimi? Puli bor odamni tasavvur qiling, pul bu pulingiz ko'p bo'lishini xohlaysiz. Bunday qaraysiz. Puli ko'p odam qanaqa bo'ladi? Bunday qaraysiz. Energiyasi moshni, to'g'rimi? U pulda qayerga sarflashni biladi. Uni rejasi bor. 30 yilga 50 yilga rejasi bor. Qancha kelsa o'shanga sarflashni biladi. Energiyasi yuqori. U inson bilan gaplashgan sari gaplashgisi keladi, to'g'rimi? Aha. Demak, siz ham shunaqa bo'lganingiz sari, shunaqa mana jiccha o'zgardingiz. Ozgina mana jiccha qadam tashladik, bitta zina chiqdik. Ana shu zinalardan chiqqaningiz sari ishoning Xulkar opa 1 yildan keyin inshaalloh tinimsiz o'z ustida ishlaganingizda bugungi Xulkar bilan 1 yildan keyingi Xulkar o'rtasida osmon bilan yercha farq bo'ladi. Mani shogirdlarimda, mani o'zimda ham xuddi shunaqa holat bo'lgan. Faqat mana oddiy gaplashish, lekin bu terapevtik unaqaga xususiyatga ega. Ana shunaqa qilib blok etamizda, mana tushunmayapman dedingiz-ku, anglamayapman. Mana qanaqa qilib anglatiladi. Aha. Tushundingiz-a? Bunday yaxshi. Sog' bo'ling asalim. Sizga sen tanlangansan kursini tavsiya qilaman va sizga yarim narxida 299 mingmi 399 ming siz atiga 200 mingami 150 mingga qatnashsangiz bo'ladi 21 kun davomida. Ishli. Inshaalloh xo'jayinim hozir aytdim qo'shilgin deb o'tiribdi xo'jayinim ham. Fot ana natija. Sirozi natija ko'ryapsizlarmi qizlar? Natija. Mana sizga mana sovg'a, men o'zi aytdim, voucher beraman 50% skidka. 21 kun ishlaymiz. Mana shunaqa darslar bo'ladi. Siz vazifa qilasiz, bajarasiz. Ana o'shani hayot sifati bitta o'zgarayotganini his qilasiz. Tushundingiz-a? Sizga siz adminga yozing, men Xulkarman deng, sizga 50% skidka bilan kursni taqdim qiladi. 21 kun davomida siz bilan ishlaymiz. Bunaqa jonli suhbatlar bo'ladi yana. Siz bilan gaplashamiz inshaalloh. Rahmat katta sizga. Sog' bo'ling, o'zingiz ehtiyot qiling. Alloh panohida. Siz ham o'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Xo'p. Qizlar, mana shunday efirlarimizda davom etamiz. Menga ham skidka ustoz, hammaga skidka. Maza qildik. Sizlar ham o'zlaringiz hech bo'lmasa bitta taraflarni topib oldilaringizmi? O'zlaringni nimadirlarni anglab oldingiz. Nima deb o'ylaysizlar? Bunaqa efir turaylikmi? Ya'ni keyingi efirdan bitta mana shunaqa blog yechishlarga yoqdimi, yoqmadimi? Agar yoqqan bo'lsa davom etamiz, yoqmagan bo'lsa qilmaymiz. Foydali bo'lsa qilamiz, foydasiz bo'lsa prosta vaqt o'tkazmaymiz. Zo'r bo'lardi, zo'r bo'la o'zbekchanat Xulkar qiz. Qani, qancha sevgi sizga Xulkar qiz. Xulkar qiz, siz jannatsiz. Qani, sizga qancha odam xursand. Zo'r ustoz, juda zo'r bo'ldi. Prosta bomba. Ha, zo'r motivatsiya. Har safar bitta blogim yechilardi. Yoqdi. Menga ham yoqdi. To'g'risini aytayapman qizlar. Men bunga tayyorgarlik ko'rib kirmagandim. Mana adminlarim biladi. Hozir adminlarim ham shokda. Xohlasalaringiz so'ranglar. Muattar bilan Yulduz shokda. Biz buni plan qilmagandik chunki. Men yaxshi ko'raman shunaqa narsalarni. Juda yaxshi ko'raman. Kutilmagan narsalarni yaxshi ko'raman. O'zim shunaqaman chunki qizlarim bilmagandi bunaqa qilishimni. Ular boshqa narsa tayyorlashgandi sovg'aga, lekin menda shunaqa birdan kelib qoldi. Albatta bu menga bir o'zini kelmaydi, Allohdan keladi. Alloh buyuradi. Alloh qil deydi, men qilaman. Shunaqa. Agar ana kimdir yig'layapti, kimdir xursand bo'lyapti, kimdir yana nimadirlar bo'lyapti, normal. Chunki sizlar terapiyada o'tirdilaring. Bitta Xulkar opa bilan ishlagan bo'lsam ham bu hammaga ta'sir qiladi. Shuning uchun mana
Hozir bitta narsani sizlarga mana shu yerda o'zida hal bo'lganini aytaman sizlarga. Qaranglar, bu qanaqa mo'jizaligini o'zingiz guvoh bo'lasizlar. Efirni boshida ovozim bo'g'ilgan edi, burnim bitgan edi. Mana ko'rdinglarmi, hozir hech qanaqa burnim bitmagan, ovozim zo'r, lekin dori ichib kelganim yo'q, qayerdadir chiqib kelganim yo'q. Men shunchaki terapiya o'tkazdim. Men boshida aytdim, bu narsa kerak edi. Nimaga? Men o'sha nimandir chiqarib yuborishim kerak, nimanidir berishim kerak bo'ladi-da. Qaysidir darsni, qaysidir ilmni berishim kerak bo'lgan joyda men shunaqa yopilib qolaman. Sog'lig'imda nimadir, shuning uchun pul oladi-da o'zi odam. Nimaga biz psixologlar pul olamiz? Mana shu energiyaga pul olamiz, chunki katta energiya sarflanadi. Va mana shu qaranglar, o'zim ham hozir bilib qoldim. Burnim uzoq ochilgan, blok yechildi-da. Mana ushlab turgan narsa, albatta men rosa qiynaldim, ovozdan darsdan chiqib ham ketdim. Mana, lekin hozir unaqa emas. Burnim ham nafas olyapti. Mana shu to'zda mo'jiza. Ko'ryapsizmi, qanaqa qilib unaqa bo'lishi mumkin? Grip bo'lib turgan odam, bo'g'ilib turgan odam, burni bitib turgan odam qanaqa qilib bitta dars o'tishi bilan shunaqa bo'lishi mumkin? Chunki men terapiya o'tkazayotganimda, men birinchi o'rinda o'zimga o'tkazaman. O'zimda nimadirni yechaman. Nimadir anglash olaman. Ilohiy olinayotganda, ilohiy bir nimadir bo'layotganda menda o'z-o'zidan o'zgarish bo'ladi. Chunki terapiya xuddi shunday sizlarda ham bo'ladi. Mana shu yerda o'zida mo'jizalarga guvoh bo'ldingiz deb o'ylayman. Endi nima deb o'ylaysizlar? Endi har birlaringizga savol. Har birlaringiz o'zingizdan so'ranglar. Mo'jiza bormikan, yo'qmikan? Kichkina mo'jiza aslida insonni ko'rishiga. Oddiygina o'zimni misolimda. Qanaqa ovozim bo'g'ilib kirdi, lekin men uyalmadim bundan. Xijolat bo'lmadim. Darsni qoldirishim mumkin edi, o'tmasligim mumkin edi. Sizlar hech narsa demasdilaring. Hozir shunaqa burnim bilan o'tamanmi, shunaqa qilib grip bo'lib o'tamanmi deyishim mumkin, lekin qilmadim unaqa. Chunki bilardim, alhamdulillah Alloh shuni anglatgan. O'tir banda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yechildi. Men aytdim sizlarga, diskomfortga qo'ydim. Tanamdan chiqib ketishiga men уже ustanovkam berib qo'yodim-da. Mana dars tugagunicha tugadi. Ya'ni o'tib ketdi shunday. Hech qanaqa dorisiz, hech narsasiz, просто так. Как это? Endi ishondilaringmi? Men xursandman sizlarga. Allohni kichkinagina mo'jizasini ko'rsata olganda, mana shunga ishonsangiz boring, katta narsalar ham albatta keladi. Biroz ishonchimiz kerak xolos. Ishonchimiz kerak ozgina. Aslarga buni Alloh taolo meni yuzimni yorug' qildi, mana shu yerda o'zida o'zimi holatimda mo'jiza qilib berdi. Men o'zim maza qildim hozir. Вообще gripim birdan yozilib ketganiga maza qildim. Alhamdulillah aytaman, Alloh kimga, Robbimga behisob hamsona bo'lsin. O'sha gap qizlar, ilm, ilm, ilm. Ilmdan boshqa narsani bilmayman, men boshqa yo'lini bilmayman. Agar bilsam edi, boshqa yo'lini ko'rsatgan bo'lardim. Agar tajribalarim, olingan natijalar, beriladigan natijalar boshqa narsadan bo'lsa edi, men boshqa narsani ko'rsatgan bo'lardim, lekin men bilgan yo'l shu, men kelayotgan yo'l shu, shogirdlarim erishayotgan natijalarning orqasidagi yo'l shu. Ilm. Faqat sabr bilan chiroyli holatda, rozi bo'lgan holatda aytganda qilib kelsak, hammamizga yaxshi bo'ladi. Shunda qo'rqmang, mo'jizalarga ishoning, u bor, chunki Alloh borki, mo'jiza bor. Alloh borki, hamma yo'q bo'ladi. Alloh borki, hamma narsa oson. Agar sizlarga bugungi efir ma'qul bo'lgan bo'lsa, keyingi juma tufalarini ham xuddi shunday o'tamiz. Shu juma tufalarini o'tkazib yubormang. Keyingi ishtirokchisiz bo'lishingiz mumkin. Boshqa insonlarga ham yuboring, tarqating, ularga ham foydali bo'lsin. Balki YouTube'da ham o'tkazarmiz. Chunki bu plan, bu reja hozir keldi-da, qizlar, tug'ildi. Mana shu yerda tug'ildi. Mana shu bugun tug'ildi bu reja. Planim yo'qdi, men o'zi hech qachon planli dars o'tmaganman. Men doim mana shunaqa birdaniga kelib qoladi menga hamma narsa. Dars o'tganda ham o'sha insonlarning imini holati bo'yicha o'taman. Ya'ni yozib olmayman, o'qib olmayman, hech qachon konspekt qila olmayman. Shunchaki keladi. Shuning uchun hozirgi holatimda shu. Qizlar, bizga ham skidka. O'zi albatta bor. Ishonamiz. Maza qildim. Xursandman. Qilaman. Sizlar uchun qilaman. Mana maza qildim. Bor albatta bizni borligimiz asl mo'jiz. Albatta ongimizni Allohga bog'lashga yordam beradi. Yo'qotgan sizni yo'q topgan deb bo'lasiz. Mashalloh. Supersiz. Yo'q, Alloh super. Ustoz savolim bor. Ko'z nurini joyiga qaytarish uchun nima qilish kerak? Nafratlanadigan insonlardan nafratlanmay qo'yish kerak. Atrofni qabul qilish kerak. Sevgida bo'lish kerak. Ana undan keyin holat o'zgaradi. Qizlar, bugun juma. Men jumani shunaqa yaxshi ko'raman. Vaypsi sevaman boru.
o'sha uchun ham jumaga qo'yganman bepul efirlarimni. Juma kuni mani kunim, menimcha boshqa odamlarda yo'q bo'lsa kerak deb o'ylayman, bilmayman, boshqa psixologlarni kuzatganman, shuning uchun bilmayman. Но juma mani kunim, juma tufasi mani kunim, buni iloji boricha ko'pchilik eshitishni xohlayman aynan juma tufasi nima ekanligini. Shuning uchun bugungi juma tufasida qatnashgan mana shu 50 dan ortiq ishtirokchilarga hammalaringga 50% kitga beraman. Bilasizlarki, mana shu odatim bor. Hozir adminlar bilaman bu uchun mani boshimga urishadi. Nimaga unaqa qilasiz ustoz deyishadi, lekin bilmayman. Shuni xohladim. Hozir mani eshitib turgan barcha ishtirokchilarga 399 minglik kursimiz, adashmasam 399 ming 50% kitga sizlar uchun. Faqat bugun, bugun yozinglar, bugun joylarni band qilinglar. Ertadan unaqa bo'lmaydi qizlar. To'g'ri tushuninglar, ertadan unaqa emas. Hoziroq bugun joyingizni band qiling, chunki asarlarim 21 kun davomida 3 marta shunaqa efirimiz bor. 3 marta gaplashaman men sizlar bilan. Mazza qilib gaplashamiz, mazza qilib sizlar bilan suhbatlashamiz, bloklaringa kiramiz, darslarda eng kuchli kurslarim, eng qimmat kurslarimiz siz arzimagan pulga olishingiz mumkin. Bu sizga mandan sovg'a, o'tilgan kurslarim. Chunki men hozir katta kursga tayyorlanyapman va uni narxi albatta bundan 3 barobar, 10 barobar daraja qimmatroq bo'ladi. Nimaga? Mana shu kursda qatnashsangiz borki, pullarga ochilib ketasiz va o'zingizga maqsad qo'ying, o'sha kursingizda ham qatnashaman deylar. Asliyatga qaytish ikkinchi patogini ochyapman. U vaqti bomba bo'ladi, ishoninglar. Bugungi terapiya uni oldidagi bir 100dan biri xolos. Haqiqiy terapiya o'sha kursda bo'ladi, asliyatga qaytish, lekin uni narxi 3 million. 3 million, 4 million bo'ladi. Endi unga yarasha pulga ochilish uchun mana bu kichkina kursda ochilib olishlaring kerak. Kichkina kursda ochilib olsalaringiz, rivojlanib olsalaringiz, addush ishlab olsalaringiz, inshaalloh pullarga ochilib ketganlarda bemalol mana shu kursimda qatnashsalaring bo'ladi. Atiga 21 kun davomida sizlar bilan nechi pul bo'ladi? 50% ketib 200 ming bo'ladimi? 198 ming bo'ladimi? Shunaqa. 21 kun davomida ishlayman. 3ta jonli darslar bor va barcha pullik qimmat kurslardan sovg'alar bor. Bu faqat efirda o'tirganlar uchun. Efirda hozir mana eshitayotganlar uchun. Ertaga eshitadiganlar yo boshqa emas. Aynan hozir mana efirda mana eshitib tinglab turgan qalblarim uchun, kuzatganlar uchun sovg'a. Hozir joyingizni band qiling. Inshaalloh yana keyingi jumada sizlarni qaysi biringiz bilandir albatta terapiya o'tkazaman. Sen ha, sen yagonasan, sen tanlangansan degan kurs. Siz tanlangansiz. Siz boshqacha, siz faqat buni bilmaysiz xolos va buni men sizlarga inshaalloh ko'rsatib beraman. Inshaalloh anglatib beraman Alloh qodir qilganicha. O'zingiz mana shunaqa ekanligingizni bilganingizdan keyin kayfiyatingiz qancha ko'tarilsa, qancha samotsenkingiz oshsa, ana bu real hayotda vaziyatlaringiz qanaqa o'zgarishini o'zingiz guvoh bo'lasiz. Shuning uchun imkoniyatdan maksimal darajada foydalaning, yaqinlaringizga ham taklif qiling. Inshaalloh sizlar bilan kursda zo'rmi? Ha, rahmat. Inshaalloh sizlar bilan 1-oktyabrda kursga start beramiz. Atiga 3 kuningiz bor. Davom etamiz sizlar bilan. O'zingizni ehtiyot qilinglar, Alloh panohida sizlar. Keyingi juma tufalarda ko'rishguncha deb qolaman. Ha, aytgancha har jumada eslatadigan ajoyib odatim bor, bilasizlar. Bugun yana bir bor Muhammad sallallohu alayhi vasallamni o'zi har doim eslaymiz, har kuni eslaymiz, balki eslayotganlar bor, eslamayotganlar bor. Shunchaki bizning tilimizdan ham chiqib qolsinki, oxiratga bizga hujjat bo'lsin deymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sunnatlarida har juma eslatishga harakat qilyapman. Keling, bu safar bugun biz sunnatlaridan salom berishni yo'lga qo'ysak, bugun kimni ko'rsak, u kattami, kichkinami, farqi yo'q. 3 yoshli bolami, 5 yoshli bolami, bilasizlar, ular urzot eng kichkina insonlarga ham birinchi salom berganlar. Qancha biz ularning sunnatlarini amalga oshirsak, bizni hayotimizda shuncha yaxshiliklar bo'ladi, lekin biz bunga e'tiborsiz bo'lganimiz uchun ham ba'zida qiynalib qolamiz-da. Shuning uchun mana shuni eslatib o'tmoqchiman. Keling, bugun hammamiz birgalikda mana shu marafonni kuchidan, mana shu energiyadan foyda, marafonni deyman, juma tuhfasini kuchidan foydalangan holatda bugun kimni ko'rsak salom beraylik. Kimni ko'rsak assalomu alaykum deyishni kanda qilmaylik. Kattami, 3 yoshli bolangizmi, 1.5 yoshli, birinchi salom bering. Ana shu savobni, ana shu amalni birinchi siz zaxiringizga olib qo'ying va inshaalloh ishonaman, mana gapimni eshitib qilsangiz albatta menga ham buni foydasi, ajri bo'ladi. Buni albatta bajaring. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizga o'rgatib ketganlar har bitta insonga salom berishni. U va ayniqsa mana manetda o'rus-ku bular hammasi. Hammasiga salom berib chiqamanda kimdir
alik oladi, kimidir alik olmaydi. Alik olmasa biling, siz bitta salom bersangiz, bir marta salom bersangiz, bitta savob yoziladi. Lekin salom berganingizda alik olmasa, bilasizmi sizga qancha savob yoziladi? 3 ta, 4 ta vobshe ko'p savob yoziladi. Nimaga? Alik olmagani uchun. Tushunyapsizmi? Lekin shunda ham salom beravering. Mana shuni yo'lga qo'yinda, men ishonaman hayotiga nimadir yaxshilik kirib kelishiga men ishonaman. Va bu yaxshiliklarga inshaalloh sababchi bo'lib qolish nasib qilsin. Hammalaringizga cheksiz sevgilarim, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Inshaalloh sizlar bilan yana ko'rishamiz, davom etamiz kanalimizni kuzatishni davom eting, yaqinlaringizga ham ulashing, ularga ham manfaatli bo'lsin. Ana, salom bermasinda o'zingiz kishilar endi mashaalloh, albatta buni qilinglar, mazza qilasizlar. Sizlar yaxshi ko'raman. Keyingi tuhfalargacha Allohga omonatsiz.